Kecha morningga kelayotgandim. Yo'limni 7 taksi bola chiqib qoldi. Tas tas tas. Yortdilar ham. To'xlar. Ularni qarayin kuchayib ketganmi? Bugun Habib bilan qondir urushayotgan qaysi yetib kelsa, zo'r jang bo'ladi. Albatta Habibga da. Zo'r tashlaydi. Qani urpusizga kerakgan boks. Ko'zingga qaragin. Tushunmadim. Nima bu? Odam yo'q so'ramaysan ko'cha. Ha? Tushundingmi? Assalomu alaykum. Uzrda yarmanda qilaylar. Yordam qilaylar akajon. Yo'qar. Nima bo'ldi? Problem yo'q.